E'tirof etishimiz darkor, ushbu albomingizdagi deyarli 90% qo'shiqqa she'rni marhum ijodkor, taniqli aktyor, rejissyor, shoir Shuhrat Nuraliyev yozganlar. Va qolaversa, Shuhrat Nuraliyevning oxirgi yozgan she'rlari aynan Asrayda taronasi hisoblanar ekan. Shu qo'shiqqa alohida to'xtalib o'tsangiz. Menga nafaqat birga ijod qilgan ijodkor edik. Har doim kulib eslardim nimagadir hozir. Har doim chunki men Yulduz Ibragimovnaning konsertlarida, yonlarida har doim men uni sahnada ko'rganman-da chiqqanini. Har doim bir xirmon bo'lib sahnani to'ldirib chiqardi. Ano nima deydi, o'zini fayzi bor edi. Men hayotda yig'lamasdim, nimagadir hozir yig'lavardim. Menimcha men paytda foydalanib bugun ularni oilalarini taklif qilganman. Farzandlari ularni oilalari ham menga oila a'zosi va singil va o'z farzandimdek. Shuning uchun men hozir o'sha. Marhamat, umr yo'ldoshlariga va farzandlariga maxsus guldastani xabarlar. Qarsaklar bilan olqishlab turing azizlar. Teatr hamda kino aktyori Shuhrat Nuraliyev. Xotirlarni eslab mana shunday guldastani umr yo'ldoshlari va ularni farzandlariga sovg'a qilmoqdalar. Qazolardan qo'rqmagin yoram, seni yaratgan Alloh asraydi. Ramandu yuraging ezmasin jonim, seni sevgim ishqim asraydi. Dushmanlar sarpidan cho'chima aslo, unutma sendagi g'urur asraydi. Asraydi, asraydi, asraydi. Seni yaratgan Alloh asraydi. Asraydi, asraydi, asraydi. Seni sevgim, ishqim asraydi. Sing so sing.